Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz bolalik davrlari xususiyatlari deb nomlanadi. Avvalo pediatriya fani haqida gapiradigan bo'lsak, pediatriya bu bola organizmini tug'ilgandan 18 yoshgacha bo'lgan davrda o'rganuvchi fan hisoblanadi. Va bunda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ta'rifiga ko'ra, sog'lom bola bu faqatgina kasallik yoki nuqsonga ega bo'lgan bola emas, balki ham jismoniy, ham ruhiy va ijtimoiy jihatdan to'liq komil inson tushuniladi. Bolalik davrlarini klassifikatsiyasi bizga bemor bilan ishlayotganimizda anamnez yig'ish davrida muammo rivojlanishning qaysi bosqichida bo'lganligini aniqlash uchun kerak bo'ladi va bu davrlar quyidagilardan iborat. Birinchisi bu homila davri yoki antenatal davr deyiladi va bu davr davomiyligi tuxum hujayra urug'langandan to 38-42 haftagacha, ya'ni bola tug'ilgungacha davom etadi. Keyingisi embrional rivojlanish fazasi, bu urug'langandan 2-3 oygacha davom etadi va bu fazada paydo bo'lgan hosila embrion deb ataladi. 2-3 oylikdan keyin platsenta shakllanadi, ya'ni yo'ldosh shakllanadi va shu davrdan boshlab fetal rivojlanish davri boshlanadi va bu fetal rivojlanish davri bola tug'ilgungacha davom etadi. Endi bevosita yuqorida sanab o'tilganlar antenatal davr deyilib, undan keyin rivojlanish bola tug'ilish davri, ya'ni intranatal bosqich boshlanadi. Intranatal bosqich bu bevosita tug'ruq boshlangandan to bola tug'ilib, uni kindigi kesilgungacha bo'lgan davr hisoblanadi. Bu davr ham bolani hayotining dastlabki yillaridagi muammolarni yuzaga kelishida muhim bosqich hisoblanadi va shu davrdagi olingan har xil travmalar bolaning hayotini rivojlanishiga ta'sir qilishi mumkin. Tug'ilgandan keyingi, ya'ni postnatal davr quyidagi davrlarni o'z ichiga oladi. Bu chaqaloqlik davri, ya'ni neonatal davr. Birinchi bola hayotini dastlab 28 kungacha davom etadi va o'z navbatida erta neonatal davr dastlabki 7 kun va kechki neonatal davrlarga bo'linadi. Bu davr ham bola hayoti, bolaning keyingi hayoti uchun juda muhim, chunki erta neonatal davrdagi o'zgarishlar, moslashuv reaksiyalari bolaning keyingi hayotida uchramaydi va ularning normal kechishi keyingi hayotni sog'lik darajasiga ta'sir ko'rsatadi. Undan keyin bolaning 28 kundan so'ng emizikli davr boshlanadi, ya'ni 3-4 haftalikdan to 1 yoshgacha bo'lgan davr bu emizikli davr hisoblanadi yoki boshqacha go'daklik davri ham deyiladi. Sut tishlari davri bog'cha yoshi, maktab oldi yoshi va kichik maktab yoshi davrlardan iborat. Undan so'ng maktab davrida o'smirlik davri boshlanadi. Demak, bog'cha yoshi 1-3 yoshlarni, maktab oldi davri 4-6 yoshni va kichik maktab yoshi 7-8 yoshni tashkil qiladi. Undan keyin pubertat davri boshlanadi. Pubertat davrida bu jinsiy shakllanish davri. O'smirlik va balog'at davrlari farqlanadi. O'smirlik davri bu aynan o'sha o'tish davri ham deyiladi. O'g'il bolalarda 12-13 yoshdan boshlanadi va 16 yoshgacha davom etadi. Qizlarda 11-12 yoshdan 15 yoshgacha davom etadi. Undan so'ng balog'at yoshiga yetadi bola va o'g'il bolalarda bu 17 yoshdan, qizlarda 16 yoshda boshlanadi. Ya'ni pediatriya fani balog'at yoshigacha bo'lgan bolalarni muammolarini o'rganuvchi fan hisoblanadi. Hozirgi kunda 18 yosh bu pediatriya fani chegarasi hisoblanadi. Embriopatiyalar, demak, chaqaloqlik davri, homiladorlik paytida, homiladorlikning dastlabki 3 oyi davomida homilador ayol organizmga turli teratogen, noqulay, nojo'ya omillar ta'sir qiladi va ular
bolada a'zolar shakllanishini buzadi. Bu esa turli tug'ma rivojlanish nuqsonlariga olib keladi va bularning hammasi bir guruh embriopatiyalar guruhiga yig'ilgan. Ular egzogen faktorlar bo'lishi mumkin. Bu yashab turgan muhit, iste'mol qilayotgan ozuqa, har xil turli ruhiy ta'sirlar bo'lishi mumkin yoki endogen faktorlar bo'lishi mumkin. Bular ona organizmida mavjud bo'lgan turli kasalliklar hisoblanadi. Fetopatiyalar bu yo'ldosh shakllangandan keyin ayrim omillar yo'ldosh patologiyasiga olib keladi va yo'ldosh o'z vazifasini to'liqligicha bajara olmasligi natijasida homila organizmda turli patologiyalar yuzaga keladi. Bular barchasi fetopatiyalar guruhiga birlashtiriladi. Demak, biz yuqorida aytdik, neonatal davr bolani tashqi muhitga, demak, ona qornidan tashqarida rivojlanishini moslashish davri hisoblanadi va bunda turli moslashuv reaksiyalari yuzaga chiqadi. Bular hali boshlanmagan, hali izga tushmagan o'pka bilan nafas olishni boshlanishi, kichik qon aylanish doirasini ishga tushishi, termoregulyatsiya va enteral oziqlanishni ishga tushishi. Bularning barchasi homila paytida hali ishlamaydi va tug'ilgandan keyin ilk nafas bilan birga boshlanuvchi moslashuv reaksiyalari hisoblanadi. Demak, yangi tug'ilgan bola agar vaqtida tug'ilgan va u yetilgan, yetuk bo'lsa, quyidagi xususiyatlarga ega, ya'ni u tana haroratini to'liq boshqara oladi, ya'ni issiqda isib ketib, sovuqda sovuq qotadigan holatlar kuzatilmaydi. Turli so'rish, emish va shartsiz reflekslarning barchasi faol chaqiriladi. Qusmaydi va qayd qilmaydi va uni aktiv harakatlarini kuzatish mumkin. Chala tug'ilgan bolalar, bular gestatsion yoshi 37 haftadan kichik bo'lgan va tana massasi 2,5 g, bo'y uzunligi 45 cm'dan kam bo'lgan chaqaloqlar hisoblanadi. Ularda turli xil morfologik yetilmaganlik belgilarini ham kuzatish mumkin. Bundan tashqari, bu amaliy mashg'ulotda sizlar sog'lomlik guruhlar haqida tasavvurga ega bo'lishingiz kerak va sog'lomlik guruhlari mana shu 4 ta guruhdan iborat. Bularning barchasini bilishingiz kerak. E'tiboringiz uchun rahmat.